Akan tomonga dastlabkam bor edi. Ayni paytda Brighton Beach'dan hozir. Sizlar uchun qiziq bo'lsa kerak deb akanda ham olyapman. Mana bu tomonimiz Brighton Beach. Ana bu ko'kka dastarga qildim. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Ishxonada zapsirakamni boshlig'i anaqa kelib qoldi, opa kelib qoldi, shuning uchun videomiz bo'linib qoldi. Hozir mana akangga kelyapman. Tayyor majbur manzara. Agar batga qushlarga nom bergani kelsangiz, вообще undan ham chiroyli manzara bo'ladi. Ta'riflashga tilojiz. Mana bu akan tomonga qarab tursiz. Umuman boshqacha bo'lar ekan, bor. Xlas. Shunaqa gaplar do'stlar. Hozir yana xotirjam bo'lib video davom ettiramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana men Abdurahmon. Videomiz 2-3 qism bo'lib ketdi. Kecha o'sha akanda oldan ketganimizdan keyin shu bilan ish ko'payib ketdi. Zakaz kechgacha charchadik. Xullas davomini olishga ulgurmadim. Mana endi hozir davom etyapmiz. Do'stlar, yana Grinkatadan ko'p beriladigan savollar, sochim prava bo'lmasa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Menim sochim uzun pravam yo'q edi O'zbekistonda. Prava bilan keladigan bo'lsa, bemalol mashina minishingiz mumkin, 6 oygacha faqat. Uyam bo'lsa-ki, hali pravasi bor, ishga kirish uchun o'tmaydi, faqat o'zingiz uchun, minib yurishingiz uchun xolos. Mashina olsangiz, minib yurishingiz mumkin. Shu yana bitta ko'p berilyapti savollar, anaqa kodi bo'lmasa nima qiladi, kodini qanday topsa bo'ladi, kodini tiklasa bo'ladi. Internetda bunaqa videolar juda ham ko'p. Agar juda topa olmasangiz, qiynalsangiz, o'zbekchalari ham bor uni, o'zimiz ham yana chiqarishimiz mumkin kodni. Tiklash uchun sizga kerak bo'ladi o'sha anketaga kiritilgan email, familiyangiz, yana tug'ilgan kun, yillaringiz kerak bo'ladi. Agar siz anketaga kiritilgan email sizda bo'lmasa, tiklash iloji yo'q. Kim registratsiya qilib bergan bo'lsa, o'sha odamga borib kodini olishingiz kerak bo'ladi. Xolosa hammalaringga omad tilayman. Xudo hammalaringga oq yo'l bersin. Hammani omadini bersin. Sizlar ham eson-omon anaqa lotereyadan yutib, video suhbatlardan eson-omon o'tib, Amerikaga kelib olish sizlarga nasib qilsin. Mana shu videoda do'stlar, hamma men ko'rishini xohlayman, chunki ko'pchilik do'stlar, masalan, bilgan bilmaganlar haligi to'g'ri kelgan joyda ham Green Card o'ynab ketyapti. Haqiqatda Green Card registratsiya qilib berayotgan professional firmalar bor, boshqalar bor. Xo'p, ularda registratsiya qilsak-ku, xo'p, mayli, lekin oddiy bir paynet butkachalarda, boshqalarda ular ham zo'r registratsiya qilishi mumkin, lekin prosta qarab turinglar, tekshirib turinglar, familiyalarni to'g'ri kiritilishi kerak. Aytib o'tganimdek, ko'p tanishlar normal summaga tushgan. Shunaqa gaplar. Mana shu videoda hamma ko'rish kerak, menimcha, chunki hamma firmaga kim registratsiya qilib beradi, u yoqqa bu yoqqa yugurib yurishdi-da. U noto'g'ri. O'zlaring registratsiya qilsalaring, nabir o'zlaringga oson, o'zlaringga uvering bo'lasizlar, pasportlaringni, danilaringni o'zlaring kiritasizlar. Keyingi yutuqlarni ham hammasini o'zlaring qilasizlar. Hech qanaqa sizlarga birovning yordami kerak emas. Faqat shu internetda videolarni ko'rib yoki mana guruhimiz orqali obsuzhenie qilib tursak, qaysi statusga ketyapsiz, siz nima qilishingiz kerak, hech bo'lmasa bu yerdan sizga maslahat berib tursak ham siz bemalol o'zingiz qila olasiz. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Green Card'da yutganlar, xudo xolasa guruhimizda bayramlar nishonlaymiz, xudo xolasa. Hammalaringga omad, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Keyingi zonlarda ko'rishguncha dedim. Sevgi omad. Like me better when I'm with you.